Bu yerda hozir ko'rishimiz mumkin. Aynan bizani sohamizga oid mahsulotlarni taxlab qo'yishgan. Apparat sepadigan apparatlar, Wagner apparatlarimiz bor orasida. Hop. Bu yerda толщеметр lar, краска ni o'lchaydigan. Pistoletlari bor, краска sepadigan pistoletlar. Bu yerda har xil variantlari bor ekan mana. Мешалка lar har xil variantlari. Bu yerda mana zavodda noldan to ishlab chiqarish jarayonigacha tayyorlab beradigan firma ekan. Hozir shuni ko'rib chiqamiz. Har bir detallarga e'tibor berilgan bu yerda. Ёмкость lar, bu yoqda o'sha ish jarayonlari, mashinalar qo'yish uchun joy alohida. Bu уже qadoqlash liniyalari. Aynan biz bilan hamkorlik qiladigan Santech firmasi ham shu joyda joylashgan. Ko'rishimiz mumkin, hamma apparatlari bor. Rangli apparatlar, boshqacha variantlar bo'lib. Mikserlar,